10 top kelgan edik, 9 tasini sotib bo'ldik, bir dona qoldi. Sotib olishga shoshilinglar. Ko'ryapsizlar, o'zi avtomatikski ochilyapti. Buni narxi 36 ming dollar. Chakma 53 mingni tentovkali varianti. Bular hammasi padushkali, resorli emas. Sizlarga ikkita zo'r texnika olib qo'yganmiz. Buni videoni oxirida ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining obunachilari. Bugun sizlarni sotuvda tayyor turgan maxsus texnikalarimizni narxlari bilan tanishtiramiz. Ungacha sizlarga ikkita zo'r texnika olib qo'yganmiz. Buni videoni oxirida ko'rishingiz mumkin. Birinchi texnikamiz FAV 7,5 metr 18 tonnali bitta spanli texnikamiz, avtofurgonimiz. Buni narxi 36 ming dollar. Keyingi texnikamiz 9 metrli shakma bartavoyimiz. Buni narxi 42 ming dollar. Undan keyingisi 9 metrli yana bitta shakma avtofurgonimiz. Bu ham 18 tonnali, buni ham narxi 42 ming dollar. Undan keyingisi bu yerda T7 Howo T7 tegachlarimiz bor. Xo'p, bu texnikalarimiz Howo T7 tegachlarimiz. Bularning narxi 67 ming dollar. İkisi spanlili. Bular balonlarni ko'rsanglar bo'ladi. Bular mexki bez kamerni balonlar. Bular ko'proq karyerni emas, A7 ga o'xshab yo'lga mo'ljallangan. Bular hammasi padushkali, resorli emas. Keyingi texnikamiz Shakman X3000 mikseri. Buni 10 ta olib kelgan edik, 9 tasini sotib bo'ldik, bir dona qoldi. Sotib olishga shoshilinglar. Buni narxi 70 ming dollar. Bu zavodskoy gaz balon bilan chiqqan, o'zi zavoddan 120 tali 4 ta balon bor. Yon tomoniga yana o'zingizlar xohlasanglar 4 ta balon qo'shtirsanglar bo'ladi. Bu texnikamizning narxi aytib o'tgandek 70 ming dollar. Agar realni sotib olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilsanglar, aloqaga chiqsanglar, yana ozgina skidka qilib tushirib berishadi narxini. Hurmatli obunachilarimiz, videoni boshida aytib o'tganimizdek, ikkita zo'r texnikamiz bor deganimiz. Birinchisi Chakma 53 mingni tentovkali varianti. Buni bemalol kelib ko'rsanglar bo'ladi. İkkita tarafida ham yo'llari ochiladi. Ichlarini ham ko'rsating bemalol. Mana yo'llari ochiladi. Buni ikkita tarafdan ham ochib turib, bemalol karada yuk yuklasanglar bo'ladi. 7,5 metrli avtofurgonimiz bu 18 tonna yukka mo'ljallangan. Xo'p, buni narxi 46500, yangi partiyada kelgan. Bu faqat China Motors'da, hali hech kim bunaqa sotmayapti. Yangi partiya bo'lgani uchun bemalol aloqaga chiqinglar bizaga. Narxlarni chiroyli qilib kelishtirib beramiz. China Motors kuzatuvchilari uchun yana bitta ajoyib ikkinchi texnikamiz Chakman avtofurgonni shtorkali varianti. Ko'rib turibsizlar, tepasi shtorka qilingan. Bu pult orqali boshqariladi, ya'ni pult bilan bemalol ochib yopsak bo'ladi. Ko'ryapsizlar, o'zi avtomatikski ochilyapti. Buni xohlagan paytda to'xtatsak ham bo'ladi. Mana to'xtadi. Kerakligicha ochib yoki da oxirigacha ochib yopib bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Bu avtofurgonimizni nima uchun ishlatiladi desek, ba'zi bir holatlarda kara bo'lmay qolsa yoki kara ko'tara olmaydigan yuklar bo'ladigan bo'lsa, mana bu stoykalarni 3ta stoykasini olib turib, bemalol tepada krandan og'irroq yuklarni tushirib joylasak bo'ladi. Bu avtofurgonimizni shuning uchun moslashgan, buni ichki qismlarini ham ko'ryapsizlar, chiroyli qilib o'zi zavod tomonidan apshipga qilib chiqarilgan. Bu texnikamizning narxi 44500. Xo'p, hurmatli obunachilarimiz, ko'rdinglar, hozir buni ichki qismini ko'rsatdik, shtorkalari pultlar bilan ochilishini. Buni ikkinchi FAV bo'lgan varianti ham bor. Bunisi farqi, shakmanda bitta spanlili bo'lsa, FAVda ikkita spanlili. Bu ham xuddi shunaqa 7,5 metrli pult bilan ochiladi. Yana bitta farqi shakmandan bunda kelib ko'rsanglar bo'ladi. Yon tomonida ham upravleniyasi bor. Ya'ni bunda bemalol ochib, kerakli joyda to'xtatib va uni misol uchun bemalol yana qaytib yopib qo'ysanglar ham bo'ladi. Pult bilan ham boshqariladi, tashqi tarafda ham o'zini upravleniyasi bor. Bu texnikamizning narxi 42 ming dollar.
Xo'p, ko'rib turganingizdek, hurmatli obunachilarimiz, hamma texnikalarimiz sotuvda tayyor turibdi. Pastdagi berilgan raqamlarga aloqa markazimizga qo'ng'iroq qilib, bemalol kerakligicha to'liq ma'lumot olib, yana kerak bo'lsak, ozgina kelishtirib ham berishadi narxlarini. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Salomat bo'linglar.